أسر بتم بالخير وذو الإيمان لا يبقى مقيما بشؤم الذنب في دار اشتعاله وذو الإيمان لا يبقى مقيما بشؤم الذنب في دار اشتعاله إيمان إيجاسي Günahını bahtsızlığı sebeple, günah bahtsızlığı sebeple dozakta daim kalıcı bölmeydi. Dozakta mukim kalmaydı. Yani abadi kalmaydı. İman egesi günahı sebeple dozakta abadi kalmaydı. Günah sebeple dozakta abadi kalmaydı. İmanın varlığı için dozakta abadi kalmaydı. Hangi müddet Allah biladi, günahı yarışa cezasını olgandan ki albatta bu dozaktan çıkarılırdı. Aleyküm selam. Kelin. Al-mu'minul asi la yakhludu finnar degen mavzu yeken. Asi mu'min, yani günahkar mu'min dozakta abadi kalmaydı degen mavzu. Hasilul bayt. Baytning umumi manası ki anna mazhaba ahli sünneti أن صاحب الكبيرة ولو مات من غير توبة لا يخلد في النار لا يخلد دب يزول جنا كمل لا يخلد دسيم بدل خب أهل السنة المذهب كتة جناه إجسة أجر توبة سس أول سهم دوزخته أبدي قمع كتة جناه خلجان كشي توبة سس وفات اتسيم جناهدان توبة قسكو جنة كيرشة İcma bo'lganda o'tgan darsda o'tdik. Ha? Insonlar ikki qismga bo'linadi dediga. Mu'min kofirga. Kofir albatta do'zaxda, u icma bilan. Kofir odam icma bilan do'zaxda. Mu'min ikkiga bo'linadi dedik. Ha? Osiy va toyi mutega. Ha? Ya'ni ha itoat qilgan mu'min albatta jannatda u icma bilan sobit bo'lgan. Osiy mu'min ham ikkiga bo'linadi dedik. Osiy toib va g'oyri toibga tavba qilgan va tavba qilmay o'lgan osiy mu'min. Tavba qilgan albatta jannatda dedik ijmo bilan. Endi tavbasiz o'lgani Allohning mashiatida. Alloh xohlasa jannatga kirgizadi, xohlasa gunohiga yarasha jazoni bergandan keyin jannatga kirgizadi. Gunohiga yarasha jazo olgandan keyin iymoni sababli baribir jannatga kiradi. Xo'p, xilofan lil mu'tazilati val xavorij Mu'tazila va xavorij toifasiga xilof ravishda. Ya'ni bu masalada ular xilof turgan. Mu'tazila va toifa xavorijlar ahli sunnatga xilof qilgan bu masalada. Binan ala ma zahabu ilayhi min khuruj al-abd bil ma'siyati an al-iman. Banda ma'siyat bilan ya'ni gunoh bilan iymondan chiqishlik ustida qurilgan mazhablarga binoan. Ya'ni ularning mazhablari shuning ustida qurilganda. Ularning mazhablarining asosi o'sha shu masalada asosi banda gunoh sababli iymondan chiqadi degan mazhab bor ularning. Mazhabi shu. Shu mazhablarga binoan ular xilof qildi. Ularning mazhablari shuning ustiga qurilganiga binoan ya'ni mazhablarning asosi shuki gunoh bilan banda iymondan chiqadi deydi ular. Iymondan chiqqandan keyin do'zaxda abadiy qolishligiga taqozo qiladi. Iymondan chiqqandan keyin kofir bo'ladi deydi. Kofir bo'lgandan keyin do'zaxga abadiy qolishligini taqozo qiladi deydi. Endi ular ochiq-oydin kofir bo'ladi demasa ham lekin iymondan chiqadi degani kofir bo'ladi degan gapni ifodalaydi o'zi. Shuning uchun ular aytadiki, katta gunoh sababli banda iymondan chiqadi deydi Mu'tazila va Xavorijlar. Iymondan chiqadi degani kofir bo'ladi degani, kofir bo'ladi degani do'zaxda abadiy qoladi degan. Ular do'zaxda abadiy qoladi va iymondan chiqadi deydi, lekin kofir bo'ladi degan so'zni aytmaydi. Aytmasa ham baribir shu ularning gapini ta'ozosi shu o'zi. Ma'nosi ustoz, mo'min odam gunohkor bo'lgan vaqtda gunoh ish qilyapti, ma'siyat qilyapti. O'sha vaqtda insonda tanasidan iymon chiqib turadi degan
Ruvayetler geledik o. Bu yüzden doğru bir mümin, mümin haleti de günah kımaydı degen manadaki hadisler kegen. İşte başın tepesi de kütarılıp duradı. Hali günahdan ki yani kayıtıp cöyge kiradı degen mazmundaki şartları geledi. Şimdi bu günah bu masiyat, bu yomonlik, iymon yaxshilik. Yaxshilik bilan yomonlik jamlanmaydi o'zi. Bir joyda turmaydi. Bittasi bo'lgan paytda ikkinchisi bo'lmaydi. Ana shuning ma'nosida shunaqa deydilar. U degani hali iymon umuman undan ketib iymonsiz qoladi degan ma'no yo'q bu. Shuningdek Hop. Valana kavluhu ta'ala bizim delilimiz Allah Ta'ala'nın üç bin sözüdür. Euzubillahi mineşşeytanirracim. İnna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi ve yaghfiru ma duna zalika limen yasha. Albatta Allah unga şirk keltirilishlikni keçirmeydi ve undan başka narsalarını xohlagan kişi uchun keçiradi. Undan başka günahlarını. Ve kavluhu aleyhi salam fi sahihayn li Abi Zer. Bundan tashqari yana bir dalilimiz hadisdan sahihanda kelgan payg'ambarimiz alayhissalomning so'zlaridir. Payg'ambarimiz alayhissalom Abu Zar G'ifori roziyallohu anhu ga aytadilar, aytganlarki, "Ma min abdin qala la ilaha illalloh, summa mata ala zalika illa dakhala jannata." Biror banda la ilaha illalloh desa-yu so'ng shuning ustiga o'lsa, shu la ilaha illalloh degan so'z bilan şu iman bilen deyilmoqchida, şu sözden voz geçmezden, şu sözde sabit durup vafat kılsa, alamda ötse, fakat yine cennete kiradu, kiradigan joy cennettir degen hadisler var Peygamberimiz Aleyhisselam'ın. Devamında kelyapti ki, kultu, Abu Zar Gıfari aytadiler ki, Rızıyallahu anhu, men aytdim ki, ve in zana ve in saraqa. Agar zino qilsa-yu o'g'irlik qilsa hammi dedim deydi. Ya'ni haligi banda la ilaha illalloh degan banda zino qilib o'g'irlik qilgan bo'lsa hammi dedilar. Payg'ambarimiz alayhisolam aytdiki, qola va in zana va in saroqa o'g'irlik qilsa ham zino qilsa ham dedilar. O'g'irlik qilgan bo'lsa ham zino qilgan bo'lsa ham o'sha la ilaha illalloh degan sababli u jannatga kiradi dedi. Bu hadis demek sahihinde turibdi bu hadis, sahih hadis. Ve la yumkinu dukhulul cenneti qabla dukhulin nar, thumma dukhulun nar. Aholanki, dozahke kirishten aldın cennetke kiriş, sün dozahke kiriş mümkün bo'lmaydi. Yani, dozahke kirishten aldın cennetke kirgen bo'lsa bro. Dozahke kirmeyi cennetke kirgen bo'lsa. Yani onu kaytib yana dozahke kirişi mümkün bo'lmaydi. Cennetten çıkarılıp dozahke kirgizilmedi hiç kim. Ha ayetler turibdi. Ve hum la yukhrajun degan ayetler bor. Ve bundan başka ham halidine fiha deb keladi. Shunga o'xshagan, demek şey çıkarılmaydılar. Cennetten. Cennete kirgandan keyin dozahke kiriş joiz emas. Lekin dozahke kirgandan keyin cennetke kirishlik joiz bo'ladi. Boyagi sababli o'sha gunohgarcha azoblangandan keyin iymoni sababli. Li'annahu batilun bil ijma'. Xo'p. Chunki bu narsa, ya'ni jannatga kirgandan keyin do'zaxga kirishlik ijmo bilan botil narsadir. Botildir degan mumkin emasdir degan. Xo'p. Fa ta'ayyana xuruju man sha'a Alloh ta'zibahu minan nar fi aqibati al-amr. Demak, tayin topdiki, tayin bo'ldiki bu masalamiz. Alloh uni azoblashni xohlagan kishi do'zaxdan chiqishligi oqibatda. Ya'ni oxirida do'zaxdan chiqishligi tayin topdi. Jannatga kirgan odam keyin qaytib do'zaxga kirishi mumkin emas ekan, ijmo bunda sabit bo'lgan ekan. Demak, Alloh kimni azoblashni xohlagan bo'lsa, o'sha kishini azoblagandan keyin u kishi do'zaxdan chiqib jannatga kirishligi ma'lum bo'lib qoldi o'zi bu masaladan, bu ma'lum bo'ldi. Oqibatul amr degani oxirida degan, ishining oxirida.
وقد سبق أن أعمال الأركان غير داخلة في حقيقة الإيمان وهلنكي در حقيقة أولدنرو درسلرمزدا أعزالرن أعمالر إيمان حقيقتنين إچيگة داخل بولماسلگي مناسيهم أتكندي يعني أولدنكي درسلرمزدا أركان نمرود أعزالر أعزالر بلن بجرلدي أعمالر إيمان تعرفين أصدقى كرمسلگين أتودي إسلرين إيمان تعرفين أصدقى كرمي دمك o imonga zid keladigan narsa emas demoqchilar-da. Ya'ni imon ta'rifini ostiga kirganda edi, o'sha amal bo'lmasa imoni ham yo'q deyish mumkin bo'lardi yoki gunoh amal sababli uni imoni ketishi mumkin bo'lardi. U imondan boshqa narsa ekanmi amallar? Demak, imon o'zi alohida narsa ekan, amallar alohida narsa bo'lgandan keyin insonning iymoni bo'lib, uni amali bo'lmasligi ham joiz ishlardan bo'lishi mumkin ekan. Falau fa'ala jami'al sayiat. Shunday ekan, haligi inson banda barcha gunohlarni qilsa ham, farazan bu yerda falau bor-ku, lav asosan farazan degan ma'noga keladi. Farazan degan, ya'ni o'zi u qilmagan u hali. Qilsa ham degan ma'noda. Farazan banda barcha o'sha shirkdan boshqa barcha ma'ada shirk degan shirkdan boshqa barcha gunohlarni qilsa ham va fahuva mu'minun u mu'mindir. U mu'min bo'lar ekan. Amal bilan iymon boshqa bo'lgandan keyin shirkdan boshqa barcha gunohlarni qilsa ham u mu'min bo'lar ekan. Kamo annal kofira law ata bi jami'i ta'ati wa lam yusaddiq Alloh va rasulahu fahuva kafirun. Xuddi kofir farazan butun toatlarni bajarsa ham, butun toat ibodatlarni bajarsa ham, namozlarni o'qib, ro'zalarni tutib hajlarga borsa ham kofir odam. Alloh va rasulini tasdiq etmasa, bu kofir ekanligi aniq bo'lgandek, kofir ekanligi ma'lum bo'lgandek. Tushundinglar ya? Ana bu ikkovini qiyoslayaptilarki, mu'min banda shirkdan boshqa barcha gunohlarni qilsa ham shirk kufrdan boshqa barcha gunohlarni qilsa ham u mu'min bo'lib qolaveradi. Xuddi kofir barcha toatlarni qilsa ham kofir bo'lib qolavergandek. Tushundinglar? Summal isti'al bil aynil muhmalati huwa savob. Isti'al degan so'z o'tdi baytimizda. Al isti'al so'zi ayn muhmala bilan savobsiz to'g'risi shu. Ayn bilan bo'lganligi to'g'ri. G'ayn bilan emas, isti'al emas. Bu ishtial deyaptilar. Val murod bihi ishtialu lahabil jahim va ta'abil hamim. Undan murod ya'ni ishtial degan so'zdan ko'zlangan maqsad ko'zlangan ma'no do'zax olovini uchqunlanishi, do'zax olovini sho'lalanishi degan. Ya'ni jahim do'zaxning nomlaridan bittasi jahimda. Bu yerda o'sha haligi doril ishtiol degan so'z keldi-ku baytda. Ishtiol hovlisi degani alangalanish hovlisi, alanga hovlisi degani o'sha do'zax olovi nazarda tutilyapti bu yerda. Do'zax olovini ichida u qoladi u kishi degan ma'noda. Ya'ni do'zaxda abadiy qolmaydi deyilmoqchi o'sha mu'min kishi do'zaxda abadiy qolmaydi gunoh sababli deyilmoqchi. Va ta'abil hamim namrod bu yerda al hamim qaynoq suv qaynagan suv qaynoq suv deb aytadigan bo'lsak, o'sha qaynoq suvning mashaqqati ta'ab degan mashaqqat. Qaynoq suvdan yetadigan mashaqqat mashaqqat undan murod. Ya'ni o'sha ishtiollar murod do'zax olovini ko'ydirishi yu alangalanishi, alangalanib ko'ydirishi va qaynoq suvdan yetadigan mashaqqat bu yerda. Ha, umuman shu do'zaxdagi o'sha azob nazarda tutilgan. Do'zax azobida boqiy qolmaydi u kishi. Ya'ni mu'min kishi gunohi sababli do'zax azobida boqiy qolmaydi degan ma'noni aytsak to'g'ri bo'ladi. Waqat tasahhafa ala al-shorih al-qudsi
فَزَبَتَهُ بِالْغَيْنِ الْمُعْجَمَ در حقیقت شارح خدوسی دیگن کشیگه تصحفه دیگنه anglashilmovchilik bo'ldi. Ya'ni u kishiga tushunarsiz bo'ldi bu narsa. Bu narsani tushunishlik u kishiga qiyin bo'ldi demoqchilar. Shu ishtiol bilan bo'lganligini u kishi shu narsaga adashdi. Ishtiol degan so'zni u kishi g'aynil mu'jama bilan ishtiol deb yozdi u kishi. Summa takallafa so'ng takalluf qildi, ya'ni o'zini o'rintirdi degani. Ya'ni o'zini o'rintirib bunday dedi. U kishi ishtiol degan so'zni to'g'ri tushunmasdan xatoga yo'l qo'yib ishtiol dedi-yu shorih qudusi degan. Ishtiol dedi-yu, keyin ishtiolni sharhlashga o'rintirdi o'zini. O'zini o'rintirdi, o'zini qiynoqqa soldi. Ishtiolni sharhlashga takalluf qildi degan o'zini kuchantirdi, urintirdi degan. Faqola va aytdiki: "Va qila laha zalika li ishtigoli ahliha bit tazarru'i va du'a va nadomati." Shu do'zaxni doril ishtigol deyildi. Uning ahli do'zax ahli tazarru, duo va nadomat bilan mashg'ul bo'lganligi uchun dedi. Ya'ni doril ishtigol deyildi, ishtigol dedi u, ishtiol demadi. Ishtiol degani alangalanish degani, alangalik, alangalar hovlisi deb aytdik biz. Ishtiol desa to'g'ri bo'ladi. Ishtigol desa u ma'nosi keyin yaxshi bo'lmaydi, u ma'nosi to'g'ri chiqmay qoladi deb Mulla al-Qori rahimahulloh shorih maqdisiga nima qilyapti? Radiya beryapti. U kishi aytdiki, do'zaxni doril ishtig'ol deyilganining sababi chunki uning ahli, do'zax ahli tazarru, duo va nadomat bilan mashg'ul bo'ladi. Doim shu ish bo'ladi ishi. Do'zaxda yolboradi Parvardigorga do'zax ahli. Bizni do'zaxdan qutqar deb tazarru qiladi, duo qiladi, nadomat chekadi qilgan ishlarga. Nadomat bilan mashg'ul bo'ladi doim. Shu sababli u doril ishtig'ol deb nomlangan degan kishi. أول اشتغالها هي وما فيها من الحياة والأقارب بأبدان أهلها. يوكي ikinci sebebi şu doğru iştigal deb nomlanishining ikinci sebebi uning ahli yo'q u ahli emas ekan bu yerda hiyadan murod o'sha do'zaxni o'zi. Do'zax va undagi ilon chayonlar do'zax ahlining badanlari bilan mashg'ul bo'lganligi uchun doğru iştigal deyilgan deb aytgan kishi. Ya'ni do'zaxdagi ilon chayonlar do'zaxiylarni badanlarini chaqish bilan, badanlarini azoblash bilan mashg'ul. Shuning uchun ishtig'ol deyilgan deb shu shunaqa sharh bergan ekan. Wa fihi anna al-ishtigol amru mushtarakun bayna ashabil jahim va arbabil na'im. Bu so'zda, ya'ni ishtig'ol deb ma'no beradigan bo'lsak, unda to'g'ri bo'lmasligini bayon qilyaptilarki, albatta ishtig'ol do'zax egalari va jannat egalari o'rtasidagi mushtarak ishdir. Ishtig'olni doril ishtig'olni do'zaxga xoslab bo'lmaydi, chunki jannatda ham mashg'ul shug'ullanish bor deyaptilar. Jannatda ham mashg'ullik bor. To'g'rimi? Jannat ahli yaxshilik, kayf safo bilan mashg'ul bo'ladi. Do'zax ahli masalan azoblanish bilan bo'lsa, jannat ahli kayf safo bilan mashg'ul bo'ladi. Unda ham mashg'ullik bor. Shuning uchun buni ishtig'ol deb, doril ishtig'ol deb do'zaxga xoslashlik to'g'ri bo'lmaydi. Shuning uchun doril ishtiol desak, shola alanga desak, o'sha to'g'ri bo'ladi deyapti. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, dalil qilyaptilar u kishi jannat ahli ham mashg'ulligi bo'lishiga, jannat ahli ham mashg'ul bo'lishiga dalil keltiryaptilarki, a'udhu billahi minashaytonir rojim. Inna ashabal jannati yawma fi shughulin fakihun. Jannat egalari o'sha kunda mashg'ullikda huzur halovat qiluvchidirlar, huzurlanuvchidirlar. Fi shughulin degani bir mashg'ullikda, mashg'ullik bor ularda. U nima bilan mashg'ul desangiz, huzur halovat bilan. Huzur halovat bilan mashg'ul ular.
Hop. Hum ve azvacuhum fi zilalin alal araiki muttakiun. Ular ve ularının cüftleri soya joylarda sörüler üstüde suyanıp yonboşlar suyanıp yonboşlar yotuvchi durlar degan. Ya'ni o'sha o'sha rohatlanish, huzurlanishni pastda bayon qilinyapti oyat davomida. U huzurlanish, rohatlanish qanday bo'larkin desa, ular va juftlari soya joylarda, soya salqin joylarda so'rilar ustida yonboshlab, suhbatlashib, ovqatlarni yeb, jannatni noz ne'matlardan bahraman bo'lib, shunday bir huzur halovatda bo'lishlari bayon qilingan. Demak, ularda ham mashg'ullik bor ekan qanaqadir. Bu yerda doril ishtig'ol desak, u to'g'ri bo'lmay qoladi, deyaptilar ularni qori. Shuning uchun doril ishtig'ol deymiz, ayn bilan deyaptilar. Laqad albastu lit-tauhid nazman badi'a shakli kasihril halal. Mana shu badi'i bo'lib qoldi. Kasra bo'lib qoldi. Shuni fatha qilib qo'yinglar, badi'a shakli qilib pastda bayon qilib berildilar. Sifat ekan nazmanga, shuning uchun sifat bo'lgandan keyin mavsufni i'robda i'roblanishi kerak. Bo'lganligi uchun fatha qilib qo'ysam to'g'ri bo'ladi. Laqad albastu lit-tauhid nazman. Sirojiddin o'shay rahimahulloh aytayaptilarki, men tavhidga nazm libosini kiydirdim deyaptilar. Nazmni libos qildim. Tavhid ilmda. Tavhid ilm bilasizlar? Ilmu tavhid. Tavhid ilm. U qanaqa ilm deyilsa, Alloh taoloni yakka yagonaligini o'rganadigan ilm, o'rgatadigan ilm. Alloh taoloni va uning sifatlarini o'rgatadigan ilm. Tavhid degani yakka yagona deb bilish, Alloh taolaning yakka yagonaligini sobit deyish kabi, ya'ni so'z ma'nolarini anglatadi. Demak, tavhid bir ilm bo'lsa, men bu ilmga nazmni libos qildim. Men bu ilmni nazmni ichiga kirgizdim deyaptilar. Tavhid ilmini nazm libosi bilan kiyintirdim. Tavhidni oddiy qilyotsa ham bo'ladi, men nazm shaklida bayon qildim tavhidni deyaptilar. Hazil emasda butun bir ilmni, tavhid ilmini nazmga solib chiqish hazil emasdi. Oson emas. Nazmga solish mumkin, men ham siz ham solishingiz mumkin. Lekin u nazm Sirojiddin o'shining nazmlarida chiqmaydi. U bu kishi o'zi ajam o'zlari masalan. O'shiy mana Farg'on nimadan? Qirg'izistonda hozir o'sh mana Farg'ona viloyatiga qaragan oldi. Vodiyga qaragan. O'sh o'zlari o'zbek. O'zbek odam arab tilida bayt yozayapti-yu, yana tavhid ilmi bo'yicha yozayapti. Tasavvur qilib ko'ringda buni. Eng ilmlarda eng afzali, eng nimasi zaruri, inson uchun eng zaruri bo'lgan va eng masalan qiyin desak ham, hali mashaqqatlisi, hali xatoga ketsa odam kofir bo'lib qolishligi ehtimoli bo'ladigan ilmda nazmni qo'llab bu qanaqa ilmni ifodalaydi? Bu Alloh taolodan ularga berilgan ilohiy ilmni ifodalaydi. U olim bu ishni qila olmaydi. Oddiy olim zohiriy ilmlarni bilgan bu ishni, u kishida Alloh taolodan bo'lgan ilhom sababli, Alloh taolo u kishiga yordam berib quvvatlagan sababli shuni, shu ishni Allohning tavfiqi bilan u kishi qildi va bu kitob butun dunyoga mashhur. Arablar, katta-katta shayxlar shu kitobdan dars o'tadi. O'zi arab. Lekin bir ajamni yozgan baytidan tavhidni darsini o'tadi. Bu nima degani? Bu Alloh taolo Sirojiddin o'shiga juda bebaho bir ne'mat bergan. Sirojiddin o'shini Alloh taolo o'ziga juda yaqin olgan, Allohning valisi bo'lgan u kishi degan ma'noni anglatadi. To'g'rimi? Oddiy narsa emas, buni men qancha gapirsam ham tushuntira olmayman. Oson emasda, ikki qator bayt yozing qani. Ikki qator. Tavhid to'g'risida bir chiroyli chiqsin, shuni dunyoga mashhur bo'lsin, shu ikkita baytingiz. Yo'q-da, qani kim qila oladi? Ana bu kishi shu ishni qildi, qarang. Laqad albastu lit-tauhid nazman deyapti. Men tavhidga nazmni libos qildim deyapti. Badi ash-shakli kasihril halol. Shakli chiroyli deyaptilar. Shakli ajoyib.
Osha bu kishi bu yerda g'ururlanyapti, maqtanyapti demang, umuman unaqa narsa yo'q bo'ladi. Bu ujub, g'urur degan narsa bo'lmaydi bunaqa olimlarda, valiylarda. Bu kishi osha e'tirof qilyaptilar, baribir hozir oxirida o'zlarini qanaqalarini aytadilar, qanaqa muhtojliklarini. Bor haqiqatni aytib o'tyaptilar, xolos bu kishi. Haqiqat shu, men tavhidni nazm libosini kiydirdim tavhidga. O nazm libosi badi'a shakli, shakli ajoyib debdi. Ya'ni ko'rinishi ajoyibdi, boshqalarga takrorlanmagan. Masalan, o'qib ko'rdik-ku, hammasida oxirida lom bilan tugaydi, to'g'rimi? Ha? Baytni boshdan oxirigacha mana o'qing-da. Mana hammasida qaysi bayt lom bilan tugamasa ham o'sha qandaydir kasra bilan tugashi, kasra bilan. Bu yerda lom bilan dedim-ma? Kasra bilan tugashi hamma oxirini qara. Mana boshidan kelsangiz baytlarda ha lomamu maoli ha mana yaqul abdu fi badil amali li tawhidin bi nazmin kallaoli qara laoli hammasi kasra bilan ketyapti ha qanday topgan u kishi bu so'zlarni hamma kasralik so'zlarni qo'yishdi iftiolni qarang ilahul xalqi maulana qodimun va mavsufun bi avsafil kamali yana lom yana kas huval hayyul mudabbir kulli amrin huval haqqul muqaddir zul jalali muridul khayri vash sharril qabihi walakin laysa yardo bil muhali qara sifatullohi laysat ayna zatin wala ghayran siwahu zan fisali hammasi mana sifatu zati wal af'ali turran qadimatun masunatu zavali nusammi llaha shay'an la kalashya wa zatan an jihati sitti khali ko'rdingiz mana hammasi shunaqa ketyapti walaysa ismu ghayran lil musamma laday ahli al basirati khayra ali bu qanaqa bo'lish kerak bunda odamni ilmi salohiyati, muhabbati, Alloh taologa bog'langanligi, uni ichidagi ma'naviyat qay darajada bo'lishligi endi buni aqllar lol qoldiradi. Shuning uchun bu yerda mana. Shuning uchun bu yerda davomida kassehril halol deyapti. Bu shakli g'aroyibligi xuddi halol sehrga o'xshaydi. Halol sehr halol sehr bor ekanmi dunyoda desangiz bor ekanda halol sehr. Payg'ambarimiz alayhissalomning hadislari bor ekan. Inna minal bayani la sehran degan. So'zda sehr bor dedilar. O'shani aytibdi bu kishi. Bu haligi birovni ko'zini bog'lash emas bu yerda. O'sha odamni o'ziga jalb qiladi. Halol sehrga o'xshab ketadi buni g'aroyibligi bu bayt deyapdi. Alloh taolodan menga ilhom berib men bu narsani qildim, ilhom bo'lib bu baytim halol sehrga o'xshab odamni o'ziga jalb qiladi. Ya'ni so'z sehri bor-da bunda. Lom litawhid litawkid likawniha zaidatan dakhlatan baynal fi'l al-muta'addi va maf'ulihi. Lom bu yerdagi ya'ni litawhiddagi lom litawkid ta'kid uchun kelgan. Chunki bu lom mutaaddi va uning maf'uli o'rtasiga kirgan zoida lomdir. Ya'ni mutaaddi fe'ldan keyin maf'ul lomsiz keladi o'zi. Lozim fe'ldan keyin maf'ullar harf jonlar bilan keladi. Mutaaddi fe'ldan keyin harf jorsiz keladi maf'ul. Aksariyat holatlarda. Endi harf jor bilan kelsa-chi nima bo'ladi desangiz, ma'no bermaysiz. Zoida bo'ladi u o'rinda. O'sha qandaydir qofiya uchun, so'z uchun keltiriladi arabda, lekin zinat uchun keltiradi, lekin unda ma'no bo'lmaydi, ma'no berilmaydi. Zoida bo'ladi. Va nazman maf'ulun bihi. Bu yerdagi nazman so'zi maf'ulun bihidir. Va fi nusxatin washyan. Bir nusxada washyan so'zi kelgan. Ikkalasi ham washyan degani kiyim degani. Nazman degani nazm, washyan kiyim degani. Va murod bihi al-manzum. Shu nazmdan murod bu yerda manzumdir. Ya'ni masdari maf'ul ma'nosida. O'zi masdar turibdi nazman, lekin maf'ul ma'nosida turibdi. Wa huwa al-kalamul muqaffa al-mawzun ala sabil qasd. Manzum nima? Manzum
maqsad yo'liga ko'ra vazinlangan ketma-ket so'zdir. Ya'ni maqsadli ravishda tavakkaliga surmaydi u. Taxminaki palaparchi gapirmaydi. Maqsadga yo'naltirilgan, maqsadga yo'naltirilgan, vazinga solingan ketma-ket so'z. Mavzun degani o'sha tarozining ikki pallasini bir xil bo'lgandek, buni ham nimasi bir xilda. Og'irligi, baytlarni, misralarni. Ya'ni sözlerini nimasi bir xil hajmi. Xo'p, washabbaha an-nazm bil libas wal manzum bil malbus majazan. Bu yerda bil ilbos bo'lib qoldi, bil libas qilib qo'ysanlar to'g'ri bo'ladi. Nazmni libosga o'xshatdilar va manzumni malbusga o'xshatdilar majozan. Ikkalasi ham ma'nosi bir. Ya'ni nazm manzumni bu kishi malbus libos degani kiyiladigan narsa. Kiyiladigan narsaga o'xshatdilar majozan. Vasammahu vashyan va uni vashyan deb nomladilar. Ya'ni kiyim deb nomladilar. Majozan. O'zi nazm kiyim emas-ku, to'g'rimi? Nazm qofiyada endi. Qofiya u kiyim emas, lekin bu kishi kiyim deb nomladilar. Li'annahu zinatul kalam. Chunki bu qofiya nazm kalomning zinatidir. Kama annal libas zinatun insan. Ha? Zinatul nima degan? Labis. Ha, labis. Xuddi libos libos kiyuvchining zinati bo'lganidek. Shu ma'noda majoziy ma'noga ko'ra bu kishi nima dedilar? Kiyim deb nomladilar nazmni. Ala vajhi husnul nizam husnul nizom vajhiga ko'ra. Husnul nizom degani ya'ni bu yerdagi o'sha zinat ya'ni o'sha majozan shunday deganlari desangiz o'sha shabbahaga buni ala vajhi husnul nizomni shabbahaga mutaalliq qilsangiz yaxshiroq bo'ladi. Husnul nizom vajhiga ko'ra shuni o'xshatdilar. Husnul nizom yo'liga ko'ra. Husnul nizom degani endi o'sha tartib, nizomdan biroq tartib. Go'zal tartib vajhiga ko'ra. Go'zal tartib vajhiga ko'ra shunday qildilar bu kishi. Va badi'a shakli sifatun li nazman. Badi'a shakl degan so'z nazmanga sifat, avashyan yoki vashyanga sifat. Ikkalasi ham sahih. Qaysini keltirsangiz, nazman desangiz ham, vashyan desangiz ham. Ay, ma'no shuki g'oriban shakluhu degan. Badi'a shakl degan g'oriban shakluhu, uning shakli g'arib, g'aroyib degan. Shakli g'aroyib. Va hay'atuhu misla sihri. Mislu sihri. Yahillu mahallahu va yusharikuhu fi sifatihi. U uning surati esa deyaptilar. Surati hay'atidan murod surati nimasi? Nimasi? Hay'ati sehrga o'xshaydi u. Sehrga o'xshaydi. O'z o'rniga tushadigan va sifatda unga sherik bo'ladigan. Ya'ni sehrning u sehr o'rniga voqea bo'ladi deydilar. Sehrga o'xshash degan sehr o'rniga voqea bo'ladi va sifatda sehrga o'xshab ketadi bu. Shu g'aroyiblik sehr g'aroyib narsa-ku, to'g'rimi? G'aroyibot deydi-ya uni. Ajoyibot, g'aroyibot deydi-da. Ko'rgan odam ajablanadi-da. G'arib sanaydi-da. Nima uchun g'aroyib deydi? Ko'rgan odamlar g'arib sanaydi, bunaqa bo'lishi mumkin emas deb taajjubga tushadi. Shuning uchun g'aroyib deydi. Ana u sehr g'aroyib narsa bo'lgandek, bu mani baytlarim ham shakli g'aroyib bo'ldi, sehrga o'xshash g'aroyib. U qanday sehrga desiz, halol sehrga o'xshash. Halol sehr ham bor ekan desangiz, bor ekan. So'zda bor ekan u. Halol sehr insonning so'zida bo'lar ekan. Insonni boshqa insonlarni lol qoldirib ajablantiradi. Ana shu sehr bo'ladi o'sha so'z. Ta'rifu sehr, sehrning ta'rifi. Va sehru indal hukama. Sehr hukamolarning nazarida quvvatun fin nafsi tata'assaru anha al-ashya min ghayri ista'anatin bi'azimatin wala ghayriha. Sehr hukamolar nazarida insondagi bir quvvat bo'lib, u quvvatdan ashyo ta'sirlanadi. Ya'ni u quvvatdan ashyo ta'sirlanadi. Ashyoga ta'sir etadi quvvat. Bu azimat va undan boshqalardan istionat qilmasdan. Min g'oyri isti'anatin bi azimatin wala g'ayriha.
Qolahi İbn Cema. İbn Cema şu gapta aytgan. Azimat bilan yordam so'ramasdan va undan boshqalarda yordam so'ramasdan. Ya'ni bu yerda azizlar duo xonalar bor-ku? Yo, u emas. U emas bu yerda. Min g'oyir isti'anatin bi azimatin va la g'oyriha. Bu aslida u Ibn Jamoani ta'riflari shunaqa bo'lyaptiki, sehr aslida sehrni ta'rifi shuki, u insondan bir maqsad bo'lish, maqsaddan yo boshqadan yordam so'ramasin, bir inson beixtiyor ta'sirlanadi-da undan, beixtiyor. Ya'ni bir shundan ta'sirlanayman degan bir qasd bo'lmaydi unda. Masalan, sehrni ko'rsa inson min g'oyri azimatin degani beixtiyor, beazmi qaror o'shandan ta'sirlanadi. Ashyo azmi qarorsiz shu nimadan ta'sirlanadi? Sehrdan. Ko'rgan odam uh deydi, g'aroyib narsa ekan, ajoyib narsa ekan deydi ko'rgan odam. Bi g'oyri isti'anati azimat bi azimatin degani o'sha beixtiyor desangiz to'g'ri keladi. Shuni qisqa qilib. Inson, ya'ni qarang. Sehr ashyoga, ya'ni mavjudotga, ayniqsa insonlarga ta'sir o'tkazadi sehr. Beixtiyor ta'sir o'tkazadi. Inson bir ixtiyor qilib maqsad qilmasa ham albatta undan bir ko'rishda o'zi ta'sirlanadi desangiz to'g'ri keladi. Va qola rozi fi tafsirihi. Imom Rozi rahimahulloh o'z tafsirida aytdiki, huwa fi urfi sha'ri muxtassun bi kulli amrin yaxfa sababuhu. Xo'p, sehr shariat urfida sababi maxfi bo'lgan har bir ishga xosdir, xoslangandir. Sababi maxfi. İnsonlar onun sababini bilolmaydı, oddiy insonlar, o sehrni. Sababini bilolmaydı, sababi mahfi bo'lgan her bir işga xos sözdür, sehr degan söz. Ve yetekhayyalu ala g'ayri haqiqatihi. Ve yetekhayyalu deseniz doğru bo'larkan. O'zining mohiyatidan boshqacha tasavvur qilinadi. Yani o'sha narsa o'zi boshqa narsa. Boshqa. Lekin boshqa deb odam o'ylaydi. Hali ko'ziga shunaqa ko'rinadi. Hali nimani yuhayyalu ilayhim ilayhi annaha tas'aydim yoki yuhayyalu ilayhim ka'annahum deb ka'annaha hozir ism kelmadi oyat. Xullas o'sha Fir'avnning sehrgarlari hasolari bilan arqonlarini tashlaganda odamlarga u ilon bo'lib ko'rindi. Harakatlanayotgan ilonga o'xshab ko'rindi, to'g'rimi? Aslida u nima edi? İp arqon bilan haligi yog'ochlaydi, to'g'rimi? Aso bilan nimalaydi? Yog'och bilan iplaydi. Demak, u aslida o'zi yog'och ip bo'lsa ham odamlarning ko'ziga boshqacha ko'rinadi. Demak, o'z mohiyatidan boshqacha bo'lib xayol qilinadi. Odam xayol qiladi, bu boshqa narsa bu deydi. U arqon bo'lsa ham bu ilon deb o'ylaydi odam. Ana shu narsa demoqchi. Asliyati ko'rinmaydi. Asliyati ko'rinmaydi insonlar. Va yajri majrat tanvih val xido. Va bu sehr, ya'ni sehrning ta'rifini aytayaptilar va u tanvih va xido turkumiga kiradi. Ya'ni shunday joriy bo'ladi. Bu uni joriy bo'lishi shunday. Tanvih degani ko'z bo'yamachilik degani. Ko'z bo'yamachilik, xido aldash. Ko'z bo'yamachilik aldash yo'liga ko'ra joriy bo'ladi bu narsalar. Xo'p, ya'ni u boqiy qoladigan narsa emas-da sehr. Ham odamning ko'ziga bir muddatgina o'shanda ko'rinadi, boqiy qolmaydi u. Bir muddatdan keyin ketadi u narsa. Asl holiga qaytadi yana. Mo'jiza sehrdan mo'jizaning farqi, mo'jiza boqiy qoladi. O'zgarmaydi. Masalan, to' odamlar uni o'zgartirmasa, masalan, tuyani so'ymasaydi, tuya masalan qolardi-da. Yoki
boshqa nimalar ham shunga o'xshagan u davomiy bo'ladi, davom etaveradi, u narsa davom etadi, mo'jiza shunaqa narsa. Bu odamlar bir muddat aldab keyin yo'q bo'lib ketadigan narsa. Chunki bu botilda sehr botil. Mo'jiza haq, haq degan sobit degan. Barqaror degan. Masalan Musa alayhisalomni o'sha asolari ajdaho bo'lishi davom etganda u bir muddat shunaqa bo'lib to'xtab qolmagan. Qachon tashlasalar ajdahoga aylanadigan. Qachon tashlasa qo'llardan tashlasalar ajdahoga aylanadigan. To vafot qilgunlarcha shu narsa davom etgan u kishiga. Mo'jiza ana shunaqa deydi. Yoki o'sha qo'llarini qo'ltiqlariga olib borib qo'llarini yon boshiga olib borib ko'targan, oqargan. Bunaqa oq emas, oq nur taratgan. Nur taratgan. Ha. Ha, ana shu narsa ham davomiy bo'lganda, bir muddat bo'lib to'xtamagan. Davomiy bo'lgan ana shu narsa. Sehr bilan mo'jizaning farqi shunaqa bo'ladi. Faiza utliqa zumma fa'iluhu. Agar sehrni mutloq aytilsa, uni fa'ili mazammat qilingan bo'ladi. Ya'ni sehrni biror nima bilan qaydlamay, mana hozirgidek sehrul halol demasdan umman aytsaydilar shu yerda badiy ashakli kasehr desaydilar mazammat qilaydik biz. Surojni o'shini sehrga o'xshatibdilar bunda. Chunki sehr mutloq ishlatilganda, sehr degan so'z o'zi bitta o'zi kelganda, u sehr bilan shug'ullangan odam mazammat qilingan sehr hisoblanadi, u sehr. Ya'ni odamlar ichiga mashhur bo'lgan sehr harom. Ha? Yu'allimuna sihra deb keladi Qur'onda. Bu sehrni o'rganish kufr deyilgan. To'g'rimi? Demak, hech narsa bilan qaydlamay sehr deb gapirsa, u harom sehr hisoblanadi. Lekin bir nima bilan qaydlasa, masalan, kasehrul halol degan o'xshagan, shunga o'xshagan, u endi o'zi muayyan bir boshqa narsani nazarda tutayotgan bo'ladi. Aslida u kufr sehr emas. Shuni aytmoqchilar. Agar mutlaq aytilsa, sehr degan so'z, bu sehrni bilan shug'ullangan kishi mazammat qilingan bo'ladi. Vaqod yustamal muqayyadan. Gohida bu sehr degan so'z muqayyat holda ishlatiladi, iste'mol qilinadi. Fima yumdahu va yuhmadu maqtanadigan ishlarda. Payg'ambar alayhissalomning so'zlariga o'xshagan, masalan, inna minal bayoni lasihran degan. Payg'ambar alayhissalom albatta bayondan sehr bordir deyaptilar. Ana bayondan deb bayon bilan qaydlayaptilar. Sehrni nimadanligini aytmoqchilar. Nima narsadan bu sehrligini? Bayon degan so'z. So'zdan insonlarga ta'sir qiladigan sehr bordir, kuch bordir, ta'sir kuchi bordir so'zda demoqchilar. Ay ba'zul bayon sehr, mana ko'rdingizmi? Bayondan ba'zisi, so'zdan ba'zisi sehrdir. Ya'ni sohibahu, chunki uning egasi, shu so'z egasi. Yuvazzihu shay'al mushkil. Mushkul ishni ochib beradi odamlarga. Va yakshifu an haqiqatihi bi husni bayonihi. Va o'sha ishni, mushkul ishni o'zining mohiyatidan kashf qiladi, mohiyatini kashf qiladi o'zining go'zal bayoni bilan. Fa yastamilu al-qulubu ilayhi kama tustamalu bi-sihri. Fatastamilu deb o'qisangiz ham bo'lar ekan. Fatastamilu qulubu ilayhi. Qalblar unga moyil bo'ladi, xuddi sehrga moyil bo'lgandek, sehrga moyil bo'lgandek. Ya'ni inson niyatini qalbi sehrga moyilda. O'sha masalan Fir'avnning qo'shinlari, boshqalari ko'rib hammasi shunga moyil bo'ldi-da, to'g'rimi? Sehrga. Insoniyat shunaqa o'zi. Bir g'aroyib narsaga moyil. Insonning nimasi? Yaratilish nimasi shunaqa o'zi. Tabiati. Demak, sehrga moyil bo'linadigan bo'lganidek, bu so'zga ham moyil bo'linadi. Qanaqa so'zga? Ya'ni bir narsani chiroyli bayon qilib, uni mohiyatini boshqalar bilmaydigan jihatlarni ochib bergan so'zda sehr bor ekan. Ya'ni sehr degani bu yerda o'sha ta'sir kuchi bor. Odamlar unga moyil bo'ladi o'sha so'zga. Xuddi insonlar sehrga, haqiqiy o'sha sehrga, jodugarlikka moyil bo'lgandek. Fawajhu tashbihi nazmi bis-sihri istijlabu kullin minhuma al-quluba bil-mahabbati. Shunday ekan, nazmni sehrga
o'xshatishliklarining sababi bu o'sha sehr ham, nazm ham har biri qalblarni muhabbat bilan o'ziga jalb qilganligi sabab. Jalb qiladi. Qalblarni muhabbat bilan o'ziga jalb qiladi. Tushundinglar? Sehr ham, nazm ham insonning qalbini o'ziga muhabbatli qiladi. Ya'ni insonlarning qalbi yaxshi ko'radi. Qalbi muhabbat qiladi nimaga? Nazmga. Xuddi sehrga muhabbat qilgandek. O'rtasida insonlarning qalbini o'ziga ulfat qilishda mushorakat borda sehr bilan nazmning o'rtasida. Shu mushorakat borligi uchun majoziy yo'lga ko'ra nazmni sehr deyapti bu kishi. Tushundinglar? Payg'ambarimiz alayhisolam nazmni sehr o'sha bayonni sehr deganlar ham majoziy yo'lga ko'ra bu yerda. Tushundinglarmi? Ha, aslida söz sehr emas-ku. Sehr jodi emas-ku. Lekin majoziy yo'lga ko'ra sehr deyiladi. Qaysi yo'lga ko'ra? Insonlarning qalbini o'ziga jalb qilish yo'liga ko'ra. Majozan. Va fi hazal bayt min sun'il badi'i al-ihtiros. Ushbu baytda g'aroyib bo'lgan ishlardan biri al-ihtirosdir. Ihtiros nimaligini pastda bayon qiladilar. Haysu wasafa sehra bil halol. Chunki musannif rahmatlari sehrni halol deb sifatladilar. Sehrni halol deb sifatlasa ihtiros bo'lar ekanda, ihtiros nima ekan? Fa innal ihtirosa indahum. Ihtiros ulamolar nazda huwa ayati al-mutakallim bi ma'nan yatawajjahu alayhi dakhalun. Fihi ham bor ekan. Alayhi fihi bo'lib qoldi. Nimaga bunaqa bo'lgan? Xo'p. Chunki ulamolarning nazda ihtiros shu ekanki, mutakallim bir ma'noni keltiradiki, o'sha ma'noga daxal yuzlanadi. Daxal degani ya'ni halal. O'sha ma'noga bir boshqa insonlarga o'sha ma'noni inkor qilishlik paydo bo'ladi o'quvchiga. O'quvchiga o'sha ma'noni inkor qilishlik bo'ladi ichida. Masalan, halol sehr desangiz, ichingizda bir nima keladi-da, to'g'rimi? Nimaga bu kishi sehrni halol deb tuykinmi degan bir fikr keladi, to'g'rimi? Shuni aytmoqchilar. Fayatafattanu lahu. U kishi mana shu narsaga ziyraklik qilib, fayati bima yukhallisuhu min zalika. O'quvchini ana shu xayoldan xalos qiladigan narsani keyindan keltiradi. Masalan, kasehril halol dedi bu kishi, halol sehr deb. Hozir oxirida, hozirgi baytda, keyin keladigan baytda o'sha sehril haloldan nimani iroda qilganlarini o'zlari bayon qilib bergan. Musannif. Ana shuni ehtiros dedi. Ehtiros o'quvchida bir tushunmovchilikni keltirib chiqaradigan so'zni keltirib, ehtirosni jumbishga keltirib o'quvchini orqasidan uni bosib qo'yishlik. Avval ehtirosga keltirib, yana uni ehtirosini o'zlari tinchlantirib qo'yishlik ham bu ham bir nima insonni o'zgartirish so'z bilan insonni o'zgartirish, holatini o'zgartirish nimasida bu san'at bu ham endi. Shuning uchun sun'il badi'i deyaptilar bu yerda mulalli qori. Bu baytda ajoyib san'at bo'lgan, u san'at nima ekan? Ehtiros san'ati ekan. Ehtiros shuki musannif rahmatullohi sehrni halol deb vasfladilar. Ehtiros olimlarning nazdida u mutakallim unda halol tavajjuh topadigan bir ma'noni keltiradi-yu, so'ng ziyraklik qilib mohirlik bilan uni mana shu o'sha so'zni, o'sha ma'noni ana shundan xalos qiladigan narsani keltiradi. La'alla yaqa'a li ahadin alayhi i'tirozun hunalika. Hech bir odam uchun o'sha o'rinda u kishiga o'sha so'zga desangiz ham o'sha so'zga e'tiroz voqea bo'lmasligi uchun. Musannifning so'ziga biror kishiga e'tiroz qolmasligi uchun oxirida o'zlari bayon qilib berdilar. U so'z nimaligini sehr halol. Yusallil qalba kal bushro bi ruhin va yuhyi ruha kal ma'iz zilal. Ana halol sehr degandan nimani aytayapman men deyaptilar. U tasalli beradi qalbga deyaptilar. Qalbga tasalli beradi. Bushro kabi. Bushrodan murod xushxabar. Birahin degani xursandchilik bilan.
xursandchilik bilan bashorat berish kabi qalbga tasalli beradi va ruhni tiriltiradi zilol suv kabi. Zilol suv kabi ruhni tiriltiradi dedi. Zilol suv insoniyat tirikligiga sabab, butun mavjudotda mahluqotning tirikligiga sabab obi hayot deyiladi. Zilol suv bo'lganda bu mani baytlarim insoniyatni ruhini tiriltiradi. U suv jismo insonning jismini tirik bo'lib turishiga sabab bo'lsa, men keltirgan baytlarim insonning ruhini tiriltiradi. Ruhini tirik bo'lib turishiga sababchi bo'ladi deyapti. Al-qalbu al-muradu huna bil-qalbi ash-shakli sanburi. Sanubiriymi? Nima degan? Sanubari. Qalbdan murod bu o'rinda konus shaklidagi narsa. Konus shaklidagi narsadan murod yurak. Bu yo'rindagi qalbdan murod yurak. Insonning yuragi. Lal latifatul qoimatu bihi. O'sha yurak bilan birga qoim bo'ladigan latif qalb emas. Tushunasizlar buni? Tushuntirish shart emas-a? Qalb ikki xil bo'ladi-da. Bittasi jismoniy, bittasi nuroniy. Jismoniysi o'sha go'sht parchasi, eti. İnsanın kalbinde bir parça et bor dediler ki. O şey Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hadisleri. Ala vahiyel kalbi degen hadisleri. Bu et. Yani o şey et bilen birge nime bor? O şey bilen birge. O şeyin içi de deseniz. Hatta insanın içi de ruh bölgende kalbimizde içi de yani latif kalb bor degen. O anglaç kalb. Mesela göç bir anlamen angla oladı mı? Angla olmayı diyorum. O göç de o. Lekin uni ichida ongli narsa bor. O'sha yurakda ichida ongli narsa, u ham qalb deyiladi. Uni latifa deyiladi. Latifa degani ko'z ilg'amas degani. Latif degani ko'z ko'rmaydi uni. Ko'z bilan ko'ra olmas. Yurakni ochib ko'ring, titib yo'q uni ichida ko'rmaysiz. Lekin u bor. Bu Allohning qudratiga dalolatki insonlar ojizligini bildirish uchun. Mana bosh miyani ichida aql bor, to'g'rimi? U ham latif narsa, nuroniy narsa. Nur. Uni bosh miyani parcha-parcha qilib ko'ring, topolmaysiz aqlni. Lekin bor o'sha narsa, to'g'ri? Insonning ichida joni bor, to'g'ri? Jonni topaman deb inson talak-pallagini qilib topolmaysiz ruhini, jonini. Shunga o'xshagan latif narsalar bor inson ichida. Qalb bor, ruh bor, aql bor va hokazo. Tushundinglarmi? Bu yerda Mulal Qori rahmatullohi alayh o'sha qalbni deganda o'sha yurakni deyapti. Yurakni xursand qiladi deyapti. U latif qalbni demayapti, nuroniy. Yurakda o'sha go'sht parchasini yayratadi deyapti. Yuraging yayraydi deyapti. Ana shu ma'noda. Vahiyal basira. U latif qoima bil qalb u basirat turi. Basirat deganki biz o'sha latif qalbni basirat deb nomlaydi. Basirat degani qalb ko'zi deydi-ku. Qalb ko'zi o'sha latif qalb o'sha basirat o'sha. Xo'p. Ala ma qala ibn Jamoa shunday degan. Wa la yaghfa bu'duhu fi hadha al-mahal. Endi ibn Jamoa bu o'rinda qalbdan murod latifa qalb degan bu ibn Jamoaning gapi haqiqatdan uzoqdir bu o'rinda. Tushundinglar ya? Ibn Jamoa shu baytdagi qalb so'zini qonus shaklidagi yurakda aytmagani latifa degan. O'sha murod shu baytdagi qalb so'zidan murod latifa bo'lgan nuroniy qalb deb aytgan Ibn Jamoa bu gaplari haqiqatdan uzoq. Bu o'rinda u nazarda tutilmayapti. Basiratingizni xursand qilish nazarda tutilmayapti bu yerda. Bu yerda qalbingiz deganda o'sha yuragingizni deyilyapti. Qonus shaklidagi o'sha qalbingiz yayraydi, ya'ni yuragingiz yoziladi-da. Yoziladi o'sha xushxabardan yuragingiz yayraydi. Masalan yuragim siqildi deydi, to'g'rimi? Yuragim siqildi deganda o'sha qonus shaklidagi yurakda aytadi odam, to'g'rimi? Basirat ko'zim siqildi demaydi hech kim. Bu kishi ham aytadilar, bu yerda xushxabar o'sha qonus shaklidagi yurakda bo'ladi. Yurak tafrij, o'sha yurakda faraj, xursandchilik ham o'shanda, xafachilik ham o'shanda bo'ladi. O'sha yurak ta'sirchan narsa u yurak. Ta'sirlanadi. Xursandchilikdan ta'sirlanadi o'sha go'sht. Va xafachilikdan ham ta'sirlanadi. Latifa qalb unaqa emas. U boshqa narsa deyapti. Bu yerda mulaqqorning gaplari to'g'ri. Xo'p. Fa inna tasalliyatahu tafrijuhu an hammin nazala bihi.
Albatta o'sha qalbga tasalli berishlik, u qalbni o'sha yuragini, yurakka tushgan g'amdan nima qilish? Yozish. Yuragini o'sha qalbdan yozish. Yozish degani o'sha ochish degani. Qutqarish, o'sha g'amdan qutqarish. Val bushro, bushro nima? Baytdagi bushro al-basharatu bil xabar as-sar. Xursand qiluvchi xabar bilan bashorat berishdir. Bushro degan shu. Bushro degan xursand qiluvchi xabarni yetkazish birovga. Nimaga bu bashorat deb nomlangan? Bushro deb nomlangan. La'annahu tataghayyarul basharatu bihi. Chunki bu xabarni eshitganda insonning yuzining terisi o'zgaradi. Chehrasi deymiz-ku. Chehrasi yorishadi. Chehrasiga bir kulgu paydo bo'ladi. Tabassum paydo bo'ladi. Shuning uchun bashara degan so'zdan bashorat olingan. Bashara degan yuz terisi degan. Hop. Va ruh bi fathir ro arroha. Ruh sözü ro fathalik rohat ma'nosidadir. Va huwa murtabitun bi yusolli. Bu yusolli so'ziga nima? Bog'liq bo'ladi deyaptimi? Bog'liq bo'luvchidir. Ha. Ya'ni va yuhyi ruha yusolli qalbga atf deyilmoqchida bu yerda. Shuningla. Xo'p. Val ma'na umum ma'nosiki la yanalul qalba mashaqqatun va ta'abun. Qalbga mashaqqat va qiyinchilik yetmaydi, bal yahsulu lahu rohatun va tarabun. Balki qalb uchun rohat va xushnudlik hosil bo'ladi. Likavni mabnohu bu baytlarimni lafzi sababli nazman bohiran. Ya'ni bu baytlarimning lafzi bohir degani ochiq degani. Ochiq bir maxfiyligi yo'q ichida, qiyinchiligi yo'q. Ochiq nazm bo'lganligi uchun. Baytning lafzi ochiq nazm. Hammaga ma'nosi mafhum bo'lgan nazm, tushunarli bo'lgan nazm bo'lganligi uchun. Va ma'nohu tamman zohiran. Ana qarang. Uni lafzi ochiq lafz, hamma o'qib oladi uni. Hamma o'qib oladi va ma'nosi zohiri tom. Zohiri tom degani komil ma'nosi, mukammal va zohir degani ravshan degan ma'no. Ma'nosi ravshan va mukammal, tom, to'liq degan. Ma'nosi to'liq. Ma'nosida bir nuqson, bir qisqachalik yo'q. Va ruh bizzammi javharun nuroniyun lahu sarayanun fil badani kasarayon ma'il virdi fil virdi. Ruh esa zamma bilan keyingisi bu yuhi ruhana aytibdi. Ha, u tepada biza ravh to'g'risida aytgan ekanmiz da. Men pastga tushib ketdim. Kalb bi ravhindakini aytgan ekanlar u tepada. Va ruhu bi fathi ro dedilar-ku. Ruh u xursandchilik ma'nosida u mutaalliq bo'ladi. Bijor rahim majrur mutaalliq yusalliga bo'ladi. Huwa murtabitun bi yusalli dedilar-ku. U mutaalliqdir yusalliga degani ekan. U ruh to'g'risida gap ketayotgan ekan tepada. Endi mana ruh endi keldi. Ruh zamma bilan javharun nuroniyun. Nuroniy javhardir. Nuroniydan murod nurdan yaratilgan degani. U badanda sarayon bor, badanda oqadi u. Badanni ichida xuddi suv, ya'ni o'sha ariqni suvi ariqda oqqanidek. Yoki quduqni suvi, yoki o'sha chashmani suvi desangiz ham farqi yo'q. Buloqni suvi buloqni ichida oqqanidek, buloqni ichida suv oqar ekanda. Buloqni ichida ham suv u yoq bu yoqqa oqar ekan. Odamning ko'ziga ko'rinmas ekan, shunaqa oqar. Bu ham shunaqa badanni ichida sarayon qilgan, ya'ni badanni ichiga ya'ni hamma joyida bor ruh deyilmoqchida. Qolahu ibn jamoa va jamoatun oxirun. Ibn jamoa boshqa jamoalar aytdilarki, va zulal bu gapni aytgan ekan. Shu ruhni shunaqa ta'rifini ibn jamoa bergan va boshqa jamoalar ham shuni aytgan ekan. Ruhga shunaqa tarjima bergan ekan. Va zulal bizamizzai. Zulol so'zi zozammalik al-ma'ul azbu as-sofi. Shirin sof, ya'ni toza degani. Sofi degan toza, tiniq. Shirin tiniq suvni zilol der ekan. Zulol der ekan zamma bilan. Bizda endi zilol bo'lib ketgan, zilol zilol deb aslida zulol bo'lgan.
Hop. Allazi la yuhalituhu shay'un. U shunday sof narsaki unga biror narsa aralashmagan. O'sha suvga. Tiniqlik, tiniqlik loyqa emas. Wal ma'na umuman ma'nosi shuki va yakunu hadha an-nazm sababan li hayati ar-ruh. Mana bu nazmim ruhni tirik tirilishi, ruhni tirikligi uchun sabab bo'ladi. Va huval ilmu. Bu ilm bu an mautil jahli, johillik o'limidan. Xo'p, bu yerdagi ruhdan murod ilm deyaptilar. Ya'ni ilm tirik turadi insonda, aqida ilmi tiriladi. Johillik o'limidan tiriladi. Ya'ni inson johil bo'lsa u o'lim, ya'ni hali o'sha ilm bo'yicha endi o'lik hisoblanadi. Aqida ilmini bilmagan inson o'sha ilm bo'yicha o'lik hisoblanadi. Ha, bu ilmda u hech narsa yo'q. Yo'qdek. Endi ruh ilm bo'lyapti bu yerda. Majoziy ma'noda ishlatyaptilar-da. Ruhni tiriltiradi degan o'zi insonning ichidagi ruh tirik-ku. Uni qanday tiriltirish mumkin? Demak, ilm bu yerda ruhdan murod. Insonning ilmini tiriltiradi. Aqida ilmini tiriltiradi. Bu nazmim johillik o'limidan tiriltiradi. Johillik o'limi unga yetgandan keyin uni endi tirik insonga aylantiradi. Olim qilib uni tirik insonga aylantiradi aqida bo'yicha. Kama anna zulal sababun li baqai man baqiya bihi ramaqun fil hal bi hukmi al-malik al-muta'al. Xuddi zulol suv u bilan boqiy qolgan kishini boqiy qolishligiga sabab bo'lganidek. Ramaqunni ko'rish kerak ekan lug'atdan. Uni ko'rmagan ekanman. Ramaqunni lug'atdan ko'ringlar qani? Ramaqun degan so'z. Bormi lug'at? Telefonda bormi? Ramaqun haromat, boqloq, kilmoq. Ramaqun kuch qoldig'i, hayot uchquni. Hayot uchquni desak to'g'ri kelar ekan. Ramaqun hayot uchquni. Ya'ni u bilan boqiy qolgan kishining baqosi uchun sabab va hozirda hayot uchquni bo'ladi zulol. Ya'ni ramaqun bilan sababun ikkalasi bir-biriga yaqin ekan ma'no. Vafotdan oldingi oxirgi lahza. Ha? Ana vafotdan oldingi oxirgi lahza. Ha. Tiriklik belgisida shu. Ha, shu tiriklik hayot deganda obi hayot deymiz-ku suvdi, zilol suvdi. O'shani aytayaptilar. Zilol suv u bilan boqiy qolgan kishilarning baqosi uchun sabab, hozirda hayot nimasi? Ha, hayot manbai bo'lganidek malikul mutolli hukm bilan. Ya'ni suv tiriklik manbai bo'ladi o'zidan o'zi emas, Alloh taolaning hukmi bilan. Qancha odamlar suv ichadi, baribir o'ladi, to'g'rimi? Suv ichsa ham o'ladi. O'limi oldidan ham suv tomirsangiz ham baribir o'ladi. Suv tiriltira olmaydi odamni. Lekin Parvardigorning hukmi bilan insonlarni tirik turishiga sabab bo'ladi u. Suv ichmasangiz o'limga olib boradi. Shuni aytmoqchilar xolos. Suv o'zi hayot bera olmaydi insonga, lekin Allohning hukmi bilan insonning tirik turishiga sabab xolos deyaptilar. Mana shu nozik ma'noni aytayotlar. Agar suvni o'zi hayot berganda hamma suv ichib o'lmasligi kerak edi. Xo'p. Fa khudu fihi hifzan va i'tiqodan tanalu jinsa asnafil manal. Shu yerda tanovval bo'lib qolgan vav lomdan oldin o'tib qolgan. Nusxada o'sha bosmada xato tushgan vavni lomdan keyin yozinglar. Fe'l bu. Tanalu bo'ladi aslida. Fa khudu fihi ey o'quvchilar, ey mo'min musulmonlar, demak shunday ekan bu baytlarim shunaqayim bir sizlarga bir ilm paydo qilar ekan, e'tiqod to'g'risida sizlarga bu go'yoki bir tirik tiriltirar ekan, sizni tirik insonga aylantirar ekan. Shunday ekan shu ilmni, mana shu baytni yodlash bo'yicha va shunga e'tiqod qilish bo'yicha ya'ni harakat qilinglar. Huzur degan kirishinglar, chuqur kirishinglar degan. Uni yodlash va e'tiqod qilishga chuqur kirishinglar. Tanolu shuni qilsanglar yetasizlar jinsa asnofil manoli.
bar yani bir neçe nimetlerge yetesler. Bir neçe nimetlerge yani bir neçe bitti emas. Ko'plab nimetlerge erişesler. Manolla murat ato yani nimet. Asnob degan turlari degan. Xo'p. Al-i'tiqod. Bu o'rinda e'tiqodan so'zi keldi. Al-i'tiqod nima? E'tiqod jazmul qalbi va ratbuhu ala shay. Bir narsaga qalbni jazm etishi, jazm qaror qilishi, qalbning jazm qaror qilishi va uni o'sha qalbni bir narsaga bog'lanishi. Bir narsaga mahkam bog'lanadiki insonning qalbi. Ana o'shani e'tiqod derkan. Val manal al ato ne'mat ma'nosida bor ekan. Al manal degan so'z ne'mat. Ay ma'umum ma'noski ishra'u fi hadha al nazm min jihati hifz al mabna va i'tiqod al ma'na. Ana shu nazmda shu nazmga kirishinglar lafzini yodlash jihatidan va ma'nosini e'tiqod qilish jihatidan kirishinglar. غير مقتصرين على مجرد المطالعة والاكتفاء بالمقايلة مقابلة مقابلة مطالعة وزجة تجارلين هالدا إماس مطالعة فقط مطالعة قلب تخمن لهون بل كي يدلن له وإتقاد قلن له ومقابلة بلن كفاية لمن له يعني بر muqobala degani yuzlanish. Bir qo'lingizga olib bir kitobga yuzlanish bilan bir o'qib chiqish bilan kifoyalanmani. Balki buni yodlang va bunga e'tiqod qiling deyaptilar. Tablug'u yetasizlar shunda asnof al atoya minallohi taala fi dunyo val oqbo. Alloh taolodan dunyo va oxiratda berilgan bir necha ne'matlar turlariga yetasizlar. Ko'plab ne'matlarga yetasizlar. وكونوا عون هذا العبد دهرا عونك وكونوا عون هذا العبد دهرا بذكر الخير في حال ابتهاله وسizler bu qulga yordam berishlikda bu qulning yordamida degan qulga yordam beringlar qul degan o'zlari bu qul deyapti o'zlarini men katta zot emas deyapti men bir qul banda ojiz deyapti bu qulga yordam beruvchi bo'linglar dahron degani ha dahr dahrdan murod bu yerda bir asr ham tushunish mumkin bir muddat ham bu yerda mutlaq nakra keltirilgan hozir pastda bayon qiladilar nakra keltirilgandan keyin alflom bilan kelsa bir asr bo'lar ekan lekin alflomsiz kelsa umumiy muddat qancha xohlasanglar deyaptilar qancha xohlasanglar bizikril xayri nima bilan yordam beringlar yaxshilik bilan eslab bu bandani haqqiga bir duoi har qiling uni bir yaxshilik bilan eslang bandani deyaptilar. Fi hol ibtihol ibodat paytlaringizda deb ibodat holatingizda, namozlaringizda, ibodat holatingizda bir eslang meni ham. Bir eslab haqqimga duo qiling. Men sizlarning duolaringizga muhtojman deyapti. Ana bu avliyo haqiqiy avliyo shunaqa bo'ladi. U duo faqat duo beravermaydi, avliyo duo ham oladi o'zi. Chunki o'zi ham muhtojda. Xo'p. Al-aun al-mu'in ma'nosida والمراد بالعبد نفسه عبد مراد نفسه يك اوزر نفسلر المراد بالعبد متدو نفسه خبر وهذا يشار به الى الحاضر هذا دهن سوزم اوتتي بايتدا هذا билан ҳозирга ҳам ишора қилинади ва ман фи ҳукмил ҳозир ҳозирнинг ҳукмидаги кишидан ишора қилинади ўзи ҳозир бўлмаса ҳам ҳозир ҳукмида у шунда ҳам ҳозо билан яъни ҳозо яқинга ишора демоқчилар yaqindagi kishiga yaqindagi narsaga kishiga narsaga val murod bid dahri az zaman val asr dahrdan murod zamon va asr va qad yutlaqu ala qit'atin minhu gohida shu zamondan yoki shu asrdan bir bo'lagiga ham ishlatiladi dahr degan so'zni va yushiru ilayhi tanakkuruhu huna va mana shunga ishora qiladi ya'ni bir muddat degan bir parchaga ishora qiladi nakra turgani bu o'rinda dahr so'zi nakra kelgani bir asr emas bir asrdan bir bo'lagi bir asr umumiy kelyapti bu yerda xohlasang bir asr xohlasang bir bo'lagiga deganman va nasbuhu ala zarfiyati uning nasbligi zarflikka ko'radir ya'ni dahron degan so'zni nasbligi zarflikka u zarf zarfi zamon va bi zikri mutaalliqun bi aun bi zikri degan so'z jar majrur mutaalliq aunga va fi hal bi zikri
fi hal degan so'z jar majmu ta'liq bi zikriga. Wal ma'na umum ma'no shuki a'inu hazal abda za'ifa a'inu hazal abda za'ifa va sa'idu hazal faqir al musannifa. Bu zaif bandaga qulga yordam bering va sa'idu ham shu yordam bering. Bu musannif faqirga yordam bering. Musannif ya'ni bu kitobni tasnif qilgan muhtoj kishiga yordam bering. Bi zikril khayr lahu va duoi va istig'fori fi haqqihi halat tazarru'ikum ila Alloh subhanahu. Alloh taologa tazarru qilgan holatingizda u bandani ham haqqiga, ya'ni uni ham eslab uni haqqiga duo istig'for bilan duo istig'for bilan unga yaxshi narsalar zikr qilish bilan yordam bering. Duo istig'for bilan yordam bering. Duo istig'for yaxshi narsalarda. Ma tayassara min ad-dahri kullihi aw ba'zihi. O'sha dahrdan hammasida yoki ba'zida muyassar bo'lganicha. Qancha xohlasang, qancha muddat xohlasang. Fa inna da'watal mu'min li akhihi bi zahri al-ghaibi mustajabatun. Chunki mu'minning birodarini haqqiga duo qilishligi g'aybdan orqasidan duo qilishi mustajobadir. Hadisda kelgan bu ijobat bo'lishi. Uchun duo qilinglar men orqamdan deyaptilar-da. La'allallohu ya'fuhu bi fazlin va yu'tihi as-sa'adata fil ma'ali. Shoyat Alloh bu bandani o'z fazli bilan kechirsa, av qilsa va unga saodatni bersa oxiratda. Yuqra'u va ya'fuhu bil isba' kama fi qiraati Ibn Kasir min as-sab'a. Buni tushuninglar, 7 qorilardan bo'lgan Ibn Kasirning qiraatida kelgandek, ya'fuhu isbo bilan o'qilar ekan. Va la'alla litaraji. Bu yerdagi la'alla taraji uchun kelgan. Taraji bilasizlar, rajo. Shoyatkida umid qilish, umid qilish. Val afu tarkul muohaza. Afu azoblashni tark qilish, jazoni tark qilish, jazo bermay o'tib yuborish. Val ma'ruf ta'diyatuhu bi an. Mashhuri shu afuni an bilan mutaddi qilishlikdir. Ya'ni ya'fu kelsa orqasidan an kelish kerak edi. Ya'fu o'zi lozim felda. Uni an bilan mutaddi qilishlik mashhur. Mashhur shu, lekin nodir holatlarda an bilan mutaddi qilmay zamirni yopishtirib ketish ham ya'fuhu deb, o'zi ya'fu anhu bo'lish kerak edi, ya'fuhu deb joiz bu ham deyapti. Fa yakunu min babil hazf, demak bu hazf bobidan hisoblanadi. Bu yerda an hazf qilingan. Val isol va isol bobidan, ya'ni hazf qilib uni yopishtirgan, zamirni yopishtirgan. Kaqolihi ta'ala, Alloh taolaning so'zi ham shunga o'xshaydi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Vaqtara Musa qomahu 70 rajulan. Ana Musa o'z qavmidan 70 kishini ixtiyor qildi. Bu yerda min qomihi bo'lish kerak edi. Qomahu bo'lib nasib keldi. Xo'p. Wal ma'al bil hamzati qabla al alfi al marji wal aqiba. Ma'ol degan so'z hamza bilan alfdan oldin hamza bilan, uning ma'nosi marji va oqibatdir. Marji degan qaytadigan joy. Oqibat ham shu. Oqibat degan oxiri degan, ishlarning oxiri. Wal murod bihi al akhira. Bu ma'oldan murod oxiratdir. Izla sa'adata illa sa'adata al aqibati va salamata al khatima. Zero oxiratda saodatidan boshqa saodat yo'q va xotimaning salomatidan boshqa saodat yo'q. Ya'ni xotimasi yaxshi bo'lsa o'sha saodatli bo'ladi. Oxirati obod bo'lsa o'sha saodat. Dunyodagi saodat saodatmi? Uni kim saodat deydi? Dunyoning saodatini. Xudoga ishonmagan odam dunyoning saodatini saodat deyishi mumkin. Masalan-da endi dunyodagi haligi oxiratning saodatsiz saodatni shu dunyodagi baxtni baxt deb o'ylaydi. Chunki oxiratga iymon yo'qdi uni, shu dunyoda bor baxtim dedi. Bori shu derdi dedi. Vaholanki bu baxt o'tkinchi bo'lgandan keyin buni ahamiyatsiz baxt bo'ladi. Qaysi baxt saodat qachon ahamiyatli, qachon u siz bilan birga hamisha bo'lsa, hech qachon o'tmasa sizdan, ketmasa sizdan, ha? Ana o'sha baxt haqiqiy baxt hisoblanadi. Xo'p. Payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlarki, Allohumma la aysha illa aysha al-akhira va ansur al-ansora fa akrim al-ansora va al-muhojira kelgan ekan. Ba'zida va ansur al-ansora va al-muhojira ham kelgan. Payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlarki, ey Parvardigor, oxiratni baxtidan ko'ra boshqa baxti yo'qdir. Ya'ni oxirat maishatidan murod bu yerda oxirat rohatidan ko'ra
farog'atidan ko'ra boshqa farog'at rohat yo'qdir degan ma'noda. Dunyoning rohat farog'ati bu nima? Haqiqiy rohat farog'at emas. Chunki bu dunyo mehnat dunyosi, mashaqqat dunyosi. Bu dunyoda hammaga o'ziga yarasha mehnat mashaqqat bu bir kam dunyo. Bu dunyoning rohati, mashaqqati bu vaqtinchalik narsa, ikkalasi ham vaqtinchalik narsa. Xo'p, ay. Va inni fi jami' umri in bayt yangi bayt o'qiymiz. Va inni dahra ad'u kun havusi liman bil khayri ya man qad ali. Va albatta men en bir yerde alif lam bilan keltiryapti. Inni dahra degan men bir umr deyapti. Bir umr, bir asr, bir umr. Ad'u kun havusi bor kuchim bilan deyapti. Kun ha degan hammasi degan, jami degan. Vusimni barchasi bilan duo qilaman. Liman bil khayri ya man qad ali. Mening haqqimda bir kungina duo qilgan kishini, mening haqqimda bir kun duo qilgan kishini men bir umr duo qilib o'taman deyapti. Ana, ko'ryapsizmi? Bu kishini nimalarini. Ya'ni men shunday duo qilyapmanki, Parvardigon meni haqqimga duo qilganlarni o'zing mag'firat qilgin, o'zing rahmatingga rahmatingni unga nozir qilgin, o'zing fazling bilan uni o'rab olgin, o'zing uni jannatga kirgizgin, o'zing unga baxt saodat ber deb meni duo qilganlarni deb men duo qilib yashayapman demoqchilar bu kishi. Shu o'tib ketgan-ku, to'g'rimi? Shu ma'noni aytiblar bu kishi. Men duo qilib yashayapman. Meni haqqimda bir kungina duo qilganlarni haqqiga men duo qilib yashayapman umr bo'yi demoqchilar. Xo'p. Ay va inni fi jami' umri. Men barcha umrimni hammasida, xususan fi oxiri amri. Xususan umrimni oxirida o'layotguncha ad'u robbi robbimdan duo qilib so'rayman va huwa hasbi va u menga kifoya zotdir g'oyata vus'i bor kuchim bilan va toqati bor toqatim bilan va nihoyata juhdi bu ham shu ma'noda juhdimni endi mana o'sha harakatimni eng nihoyat darajasida va toatimni eng nihoyat darajasida duo qilib so'rayman likulli man da'ali minal anam bil khayri yawman minal ayyam kunlardan bir kungina meni haqqimga duo qilgan xalqlardan bo'lgan bir har bir kishi uchun duo qilaman. Fanasallohu ya'ni bu yerda boshqa kishi so'zini davom ettiryaptilar. Ya'ni duo qilinglar deganlar uchun o'sha iltimoslarini amalga oshirib mana shu kitobni nusxa ko'chirgan kishi aytayaptilarki, fanasallohu subhanahu va yarhaman nazima. Alloh taolodan so'raymiz biz o'quvchilar. Nozim rahmatullohi alayhi ya'ni Sirojiddin o'shini rahim qilmoqligini Sirojiddin o'shiga rahmatini nozil qilmoqligini so'raymiz. U kishiga rahim shafqat ko'rsatmoqligini so'raymiz. Va jami'a mashoyixinal kirom va barcha ulug' mashoyixlarimizga Alloh o'z rahmatini nozil qilishini so'raymiz. Va abaina va aslafina va bobolarimiz, ulug'larimiz, o'sha olim ota-bobolarimiz, jaddod va ajdodlarimiz va aslofina degani o'sha o'tganlarimiz al-fihom fihomdan murod o'sha buyuk olimlar zabardast o'tgan olimlarimizning hammalarini Alloh rahim qilishini so'raymiz va ayyaxtimalana va li ahbabina bil husna va biz uchun va bizning ahboblarimiz degan bizni yaxshi ko'rgan do'stlarimiz uchun husno bilan ya'ni go'zal xotima berishligini Allohdan so'raymiz bizga. Va yarzuqonal maqomal usna ma'an nabiyina va siddiqina va shuhada va solihin va Alloh taolo bizni payg'ambarlar va siddiq va shuhada va solihlar bilan birga ulug' maqom bilan rizqlantirishini so'raymiz. Ya'ni payg'ambarlar bilan birga bo'lishligimizni nasib qilishligini so'raymiz. Shahidlar bilan, siddiq va solihlar bilan birga bo'lishimizni nasib qilishini so'raymiz. Va salamun alal mursalin va alhamdulillahi robbil alamin. Payg'ambarlarning barchalariga salomatlik bo'lsin. Olamlarning Robbisi Allohga hamd bo'lsin deyaptilar. Tammat qod va qal itmam min tahriri hazihi al-huruf fi yawm al-arba'a. Bu kitobimiz tugadi. Dar haqiqat bu harflarni tahriridan itmom voqea bo'ldi, ya'ni bu harflarni tahririni oxiriga yetkazish. Bu kishi muharrirda endi harflarni tahrir qilib kitobni ko'chirgan, nusxa ko'chirgan kishi arbao kunida, chorshanba kunida fi vaqti zuho vaqtida katabahul
Hakir zul ihtiyaj al-kasib. Bu kişinin katib de halgi. Yazı uççil adam bu kişi. Nuska köçürü uççil, yazı uççil ne dedi? Halgi hattat mı? Şuna kayın dedi ki. Katabahul hakir. Onu yazdı. Kamtarin zul ihtiyaj. O şey muhtaç kişi. Al-kasir. Yani zul ihtiyaj al-kasir den murad. Kub ihtiyacı var kişi. İle Rabbihil gani zil rahmeti vel ata. Rahmat ve ata egesi bo'lgan behojat robbisiga ko'p muhtoj bo'lgan haqir bechora bu kishi bu yozdi buni deb o'zlarini kamtar deyapti. Haqir degani bir ojizi notavon, bir past insonman. Hech bir menga martaba ham yo'q, bir oliylik yo'q, men bir haqir bechoraman deyaptilar-da. O'zlarini kamtar. O'zi hammamiz ham shu o'zi. Hamma insonlar haqir va bechora o'zi. Hammamiz muhtoj biz. Mustafa, yani bu kişi uşan itiraf kılıyordu da, bazı adamlar özünü itiraf kılmıyordu, hakirliği. Man deydi. Kekkeyi kibir kılıp, özüne, ben de bana da böyle ayırdı da, bütün kolye, Osman yeri onu kolye, hamasını özü kıladık onlar. Özü hakir o, özü hakir. İlk gün avukat yemese, ölümünü yokasına barıp kaladık on. Su içmese, yok ki, hocat çıkmese arkasından, dodvoy kılıp, yugurup kaladık on, özü hakir. Can zatı nekin manmanlık kıladı. Mustafa İbni Karim İbni Mustafa iken şunu attı. Gafarallahu lehu ve li valideyhi ve li men ahsana ileyhime ve ileyhi senete 1174. Hicri'ye. Bu kişem aldın ötken eken de hazır 300 yıldan aşıttı bu kişi gelmiş. Şu hatta otken. Allah Teala beni ve beni ata anamını mağfiret kısın, keçirsin ve ota-onamga yaxshilik qilganlarga Alloh yaxshilik qilsin deb va menga yaxshilik qilganlarga Alloh yaxshilik qilsin deb duo qilib aytibdilar. Bu kitobni yozishlik, ko'chirishlik 1173 hijriyda nihoyasiga yetdi deyapti. Tushundinglarmi? Qola shorih rahimahulloh taala in bu mullali qori. Mullali qori aytadilarki, farag'a ala yedi muallifihi bi tevfiq rabbihi ve lütfihi. Bu yani Mullali Qori'nin sözleri. Allah o kişinin rahmet kısın. Bu farıq böldü. Yani bu yerde farıqa deseyem böldü, furiqa deseyem böldü. Farıq bölündü deseyem böldü. Yani şu kitabını muallifini kolüge göre farıq bölündü bu işten. O'sha muallifni qo'liga ko'ra farıq bölündü desa, muallif bu işni tugatdi demoqchilar. Tugatdi. Ya'ni o'zlariga men demasdan u deb nisbat beryapti. Ko'p olimlar men degan so'zni ishlatishni kareh ko'radi. Hali manmanlikka borib qolmayaptimi deb o'ylamaslik uchun u deb gapiradi o'zini. U deb gapiradi yoki masalan Alloh uni kechirsin deydi. Hozir yuqorida ham shunaqa o'tdi-ku. Hatto otdi gapi ham. Bu ham shunaqa. Xo'p, Robbisining tavfiqi va lutfi bilan forig bo'lindi bu kitobdan, yozishdan. Linis fi shahri Shavvol, Shavvol oyining yarimi yetganda, 15-sida deydik masalan. Xotima xutima desak ham, xutima bil xayr, yaxshilik bilan xotimasiga yetdi, xotimasiga yetkazildi. Val iqbol va iqbol bilan, xayr va iqbol namro shu ikkalasi bir-biriga yaqinmi? Iqbol ham shu endi. Iqbolingni bersin deydiki, omad. Omad bilan nihoyasiga yetdi. Fisilki shuhuri am shahr ama shahrin ashrin. Oma ashrin ekan, ko'zam bijillab qoldi. Ba'dal alfi min al-hijrati. Hijratdan 1000 yildan keyin 10-chi yilning oylarini orasida mobaynida, ya'ni hijratdan 1000 yil o'tgandan keyin, ya'ni bu degan 1010-yillar mobaynida, 1010-yillarda yozilgan bu kitob. 1174-da nusxa ko'chirilgan bu kitobdan. Mullali Qori o'z qo'llari bilan yozgan kitob bitta nusxada bo'ladi-da u. Keyin boshqa xattotlar uni nusxa ko'chirgan. Mana bizning qo'limizdagi nusxasi o'sha nusxalardan bittasi. Hozir hatto duo qildilar yuqorida o'sha kishiniki. Mustafa ibn Karim ibn Mustafa degan kishi ekan. Ilal Madinatul Mukarrama, Madinai Mukarramaga deyaptilar. Va kanzalika bi Makkatil Muazzama
Zadahuma Allahul birra vel muhabbet dua kılıyordu. Bu yani başlanışı Makka-i Muazzama'daydı. Makka Madina-i Munavvara'da tugadı dediler. Allah Teala şu ikilesi de hem Makka'da hem Madina'da hem bir ve muhabbetin ziyade kısım. Bir de murat yakşilik. Muhabbet yani şey haybet, ulugvarlık degan. Kaza fi avakhir ba'zi şuruh ala seyyidina Muhammedin afzalü salatu ve tahiyye. Bazı şarhlarının ahirlerde bana şunday keltirilgen, duala bilen ama yapla şunday keltirilgen, bizim şunday keltirdik. Bizim Seyyidimiz Muhammed Aleyhisselam'a salavat ve tahiyyatının en afzalı bölsün deyip yaplarını tükettiler. Pasta bana bu haşiyeler diye mi okut çıktık ki bize bazı önleri. Şu haşiyen yazgan kişiyen bir şiir yazgan arkadaşlar, şunu hem okuyduk. Şunu hem duaları bırakken de o işin hakları da. Haşiye yazgan kişinin. وَلِلْعُوشِ اَدْعُوا كُلَّ حِينٍ بِغُفْرَانٍ فِي يَوْمِ الْمَعَالِ وَشِي uçun dua kılaman her payette, hama vakit. Kıyamet günü de Allah onu keçirişliğini karan. Bu kişi özü vali izzat bögenli, yani mağfiret soruyor. Doğru mu? Allah o kişinin keçirsin, bari bir günahdan hali bulmaydı. Az mı köp mü benden günahı bölüşü mümkün. Günahı bulmasa nüksanla yol koygen bölüşü mümkün. Yani imkoniyati bor bo'la turib bir ishlarga, ha, beparvolik qilib nuqsonga yo'l qo'ygan. Bu ham ularning nazarida, valilarning nazarida gunoh hisoblanadi. Ha? Valilarning nazarida, ya'ni muboh ishlar ham, muboh ba'zi muboh ishlar ham gunoh hisoblanadi. Mana shu ma'nolarda gunohlarni mag'firat qilishini so'rayman, deyapti. Va arjulloha yawman ba'da yawmin salaman minhu min su'il maqoli. Allohdan kun orasida kundan so'ng kun da sorayman degan kundan so'ng kunda degani har kun degan. Har kun Allohdan umid qilaman salomatlikni min su'il maqoli. Ana yomon so'z aytishdan. Yomon so'z aytishdan salomatlikni umid qilaman. Tushuninglar. Faqat atahu robbi kulla fazlin bima avlohu fi bad'il amali. Der haqiqat Rabbim unga yani Sirojiddin O'shiga barcha fazillarni berdi. Fazildan murod o'sha fazl yaxshilik. Barcha afzallik, yaxshiliklarni berdi. Bima avlohu uni ega qilganligi bilan badil amolida. Badil amolida egasi shu kishi bo'lganligi bilan o'zi barcha yaxshiliklar u kishiga berildi. Badil amolini necha minglab odam o'qiydi? Millionlab. Qancha endi buni yaxshilik, fazl bunun chegarasini Alloh biladi, chegarasini Allohdan boshqa bilmaydi savoblarni. Xo'p. Va ya robbahu inni qad ataytu muqirran bi zunubi min fi'ali. Ey Robbim, men gunohlarimga iqror qilib keldim huzuringa, ya'ni dargohingga gunohlarimga iqror bo'lib yolvoraman deydilar-da. Fajud wasfah bi afwi minka yamhu zunubal abdi warfa min maqomi. Shunday ekan Parvardigor saxiylik qilgin. Jud degani o'sha o'sha javod nimasidanda endi. Ya'ni saxiylik qilgin va kechirgin. O'zingdan bo'lgan afu bilan kechirgin. Yamhu u sendan bo'lgan afuki o'chirib yuboradi bandaning gunohlarini va mening maqomimni yuqori qilgin, darajamni yuqori qilgin deb duo qildi. Alloh taolo barchalarimizni mana shu duolarga dohil bo'lishimizni nasib etsin. Va oxiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin.